Agar sizmi odat ish qilganda doim kayni so'raydigan, o'zingizga ishonmaydigan bo'lsangiz, undaqda bugungi gipnoz sizga o'zingizning ichki dunyosini ko'rsatib berib qolmay, yana o'zingizga bo'lgan ishonchingizni qaytadan turg'izib olishingizga yordam beradi. Gipnozni his qilishdan burun diqqat qilgan ikki muhim ish bor. Birinchisi, gipnoz jarayoni intayin bexatar, man butunlay ishonsangiz bo'ldi. Siz mashq orqali bundan xo'shallik va ishonchni his qila olasiz. İkincisi, yoshirin ang bilan fikr almashtirish orqali qalbingizni texmi yaxshi tushuna olasiz. Siz faqat butkul badaningiz va qalbingizni erkin qo'yib bersangiz bo'ladi. Avval yurak birib saqlab edib, ondan mashqni boshlab ketdim. Amsa bizning gipnozga yetaklashimiz rasmiy boshlandi. Ozoda va tinch muhitdan birini tepib, o'ltiring yoki yetib oling. Ko'zingizni asta-asta yuming. Men bilan birga ikki qatim cho'nqur nafas oling. Har qatimliq cho'nqur nafas olish sizni barg'asiri ozod his qildirdi. Tövəndə men 5 sani sanayman. Men har qatim sanaganda siz men tilga olgan a'zo yoki o'rinning barg'asiri bo'shib ketayotganligini his qilasiz. Men 5 ni sanaganda sizning butun badningizning eng rohat ham eng ozoda holatga kirganligini his qila olasiz. Bosh qismingizni ozod tuting. 1. Peshoningizni ozoda tuting. Ko'zingizni ozod tuting. Qo'shimingizni ozodlashtiring. 2. Bütün umurtqangiz, bo'yningiz va miyuringizni erkin tuting. 3. Ko'krak bo'shligingiz va dumba muskullaringizni ozoda tuting. 4. Qursoq, oshqozon, uchay va qo'riq sumkangizni ozodlashtiring. 2 qo'lingiz va 2 putingizni ozodlashtiring. 5. Bütün badningizdagi barliq teri va a'zolarni ozodlashtiring. Siz eng ozoda, shundoq eng rohat holatda turibsiz. Faqat o'zingizning nafas sumirishingizga diqqatingizni bering. Başqa xiyollarga ergishib ketmang. Siz mening ovozimni va musiqining ovozini aniq anglayapsiz. Barliq ovozlar qulog'ingizga kiryapti. Bu ovozlar sizning cho'ngmingizni yengil ulab, sizni barg'asiri ozod qilyapti. Hozir barliq tasavvur kuchingizni joriy qildiring. Men 3 sanagan vaqtimda siz ko'z yetkusiz jimliqda turganligingizni ko'rsiz. 1, 2, 3. Her bir tal o'chib, yop-yeshil bo'lib, hayotiy kuchga to'lgan. O'tloqdan kelgan xushbaroq sizning burningizga kirib, sizni intayin xushal qilayotganligini his qilyapsiz. Beshingizning ustida ko'k osmon, oppoq bulut va iliq quyosh nur bor. U sizga shunchalik huzur beryapti. Men hozir sizga bir vazifa topshiraman. Hozir sizning qo'lingizda bir sirliq chaynak bor. Siz faqat chaynakdagi suvni yerga to'ksangizlar, yer yuzida siz eng yaxshi ko'radigan o'simlik yoki gullar o'sib chiqadi. Men sizga 30 sekund vaqt beraman. Siz bu chaynakdagi suvni yerga to'kib, bu jimliqni qalbingizdagi rengarang gullikka aylantiring. Har bir tip o'simlikning o'sishi qalbingizdagi kuchli ishonchingizdan kelgan. Siz hosil qilgan bu gullikning qanday ekanligini aniq tasvirlab bera olasiz. Bu gullik haqida his qilganlaringizni men bilan bahslansangiz bo'ldi. Men hozir 3 sanayman. Siz reallikqa qaytib kelsiz. Shuning bilan birga
o'zingizning intayin azodlashib qolganingizni, qalbingizda o'zingizga bo'lgan kuchli ishonchning paydo bo'lganligini his qilasiz. 1 2 3 Bu filmga yurak berib saqlab olgandan keyin qayta mashq qilsangiz, unumi texmi yaxshi bo'ldi. Qalbingizning ovozini anglang, qalb dunyoingizni davolang.